لا يزال الخير حيا لا يزال. Hop, o'zi xulq nima? Xulq insondagi bir tabiat bo'lib, yaxshi yoki yomon bo'lishi mumkin sifat hisoblanadi. Qadimdan odamlar insonning axloqi onadan tug'ilganida birga qo'shilib tug'iladimi? Yoki tug'ilgandan keyin hayot davomida o'zi u xulqdan bu xulqdan o'rnak olib, yaxshi xulqli yoki yomon xulqli bo'lib qoladimi? Degan savolni o'rtaga qo'yib, turlicha bahs qilganlar. Ba'zi toifalar inson balası onadan tug'ilganda xulqi u bilan qo'shilib tug'iladi. Keyinchalikka hech narsa qolmaydi. Onasidan qanday tug'ilgan bo'lsa, shunday davom etadi. Tug'ilganida unga yaxshi axloqlar qo'shilib tug'ilgan bo'lsa, yaxshi axloqli odam bo'ladi. Yomon xulq bilan tug'ilgan bo'lsa, yomon xulqli odam bo'ladi, deyishgan. Boshqa bir toifalar bo'lsa, yo'q. Inson balasi onasidan tug'ilganda musaffo ravishda tug'iladi. Keyinchalik hayoti davomida o'rganish, ta'lim olish, mashq qilish, ibrat olish kabi vositalar orqali go'zal xulqli bo'ladi yoki yomon xulqli bo'ladi, deyishgan. Bizning dinimiz ta'limoti bo'yicha esa o'sha avvalgi ikki aytilgan gap ham to'g'ri emas. Bizning dinimiz ta'limoti bo'yicha inson ota-onadan tug'ilib bu dunyoni yuzini ko'rganda otasidan, onasidan ularni ba'zi xulqlari o'tadi, irsiyat orqali. Ana shular bilan tug'iladi. Keyinchalik katta bo'lish davomida tarbiyani ta'siri ostida yaxshi tarbiyalansa, yaxshi xulqlari rivojlanib, mukammal bo'lib, yaxshi axloqli odam bo'ladi. Tarbiyasiz qolsa va axloqsiz tarbiya olgan bo'lsa, asta-sekin shu axloqsizlik taraflari kuchayib, axloqlilik taraflari susayib, axloqsiz odamga aylanib qoladi, deyiladi. Imom G'azoliy o'sha avvalgilar bilan tortishib aytadilarki, sizlar bir nazar solib qaranglar dunyoga. Odamlar otni o'rgatishadi. Otni o'sha o'zi xohlagan narsaga o'rgatishadi. Qana qilib odamni o'rgatish mumkin emas. Shuning uchun axloqqa alohida e'tibor berishimiz kerak, deydilar. Ana ruhiy tarbiya mashoyixlari asosan shu dinni axloq tarafiga e'tibor beradigan zotlar hisoblanadi. Axloqni go'zalini targ'ibot qilib, yomon axloqlardan mu'min musulmonlarni qaytarish bilan shug'ullanishadi. Ana shuni oqibatida mu'min musulmonlar asta-sekin yaxshi xulqlarini ko'paytirib borib, yomon xulqlarini ozaytirib yo'qotib borib, husn-u xulqli go'zal insonlarga aylanadilar. Mana shu haqiqatlar, mu'min musulmonlarni doim yodida bo'lishi kerak. Yaxshi axloq tomon yurib, yomonlaridan chetlanish payidan bo'lmoqliklari kerak. Buning uchun Qur'onda, sunnatda, ya'ni Rasululloh alayhisolatu vasallamning hadislarida va shariatda shu husn-u xulqqa chorlovchi, yomon xulqlardan qaytarib odamlarni to'g'ri yo'lga soluvchi ko'pgina oyat, hadis, ta'limotlar kelgan. Shularni hammasini o'rganib chiqib, ulamolarimiz aytadiki, mu'min musulmon banda uchun yaxshi xulq hosil qilish uchun urinish, xulqini go'zallashtirish uchun urinish farzdir. Farz. Namoz, roza, zakot farz bo'lgani kabi yaxshi axloqli bo'lish, go'zal xulqli bo'lishga urinish, shu narsalarni o'rganish, yomonidan chetlanish hammasi har bir mu'min va mu'minaga farz amal hisoblanadi. Mana shuni qilmog'i kerak. Xo'p, go'zal xulq insonning ziynati hisoblanadi. Doimo shu go'zal xulqni orqasidan paydan bo'lib yurmoq musulmonning vazifasi ekanligi aytildi. Rasul akram alayhissalotu vassalom aytadilarki, odam bolasi
go'zal xulqi bilan kechalari bedor bo'lgan, kunduzlari roza tutganlarning martabasiga erishishi mumkin. La yazalul khayru hayyan la yazal.